Hammaga salom bo'lasizlar. Man Rider. Albatta videoni ko'rishdan avval kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Axir bizning maqsadimiz 10 mingta bo'lish. Axir men millionerman. Men xohlagan ishimni qila olishim mumkin. Masalan, mana buni urishim mumkin. Albatta, so'rashingiz mumkin, kompyutering qani deb. Shu kompyuterim uyda qolib ketibdi-da, o'tgan safar uydan qochuvdimi? Shu uyda qolib ketibdi, hazillashdim. Xo'p, kelganda bu tuzoq bu, biron kim kelsa bu "Vadod" deb tushib ketadi ekan. "Vadod, qutqaringlar" deydi. Tushundinglarmi? Do'st nima bilmayapti. Xo'p, ana. Xo'p, bu mening deydi kompyuterim. Bunisi ham meni kompyuterim. Mana bu iflos kompyuterim. Hazillashdim albatta. Mana ajoyib narsalar bor, lekin menga keragi yo'q. Xo'p, bu yerda men video olaman. Mazza qilib bunaqa video olaman-da. Kela olib. Xabar keldi-da menga, xabar keldi. Buni qaranglar-da, men hozir asabga tegsa bir nima qilib qo'yaman. Kulma. Kulma davomi, kulma. Kulmay, keragi yo'q menga. Kompyuterim bunaqasi. What the chiqib oldi mana endi. Bitta iflosni mendan qarzi bor, shuni bitta so'rab kelamiz. Menga qara, qarzingni qachon berasan, ha? Qarzingni qachon berasan? Ukasi qani? Akangga qarzi bor edi, o'lib qoldi. Yana qarzini ber uni. Qarzini ber, tushundingmi? Bo'ldi, beraman. Xo'p, endi nima qilamiz endi? Nima qilardik? Yaxshi bola edi o'sha ham. Mendan qarz berib o'tib o'lib ketdi, battar bo'lsin. Mayli, endi mashinani olib ketamiz, hammasi bo'ldi. Mashinani olib ketamiz, orqasiga ismimni yozib qo'yganman, ismim emas, bilmayman endi. Buni ham olib qo'yish kerak. Buni ham olib qo'ydik endi. Endi nima qilamiz endi? Nima balo bu? Nima balo bu? Mirzo oldiga boraylikchi. Mirzo oldiga. Mirzo oldiga borish kerak. Mer, menga qara, ey. Ha, nima deysan? Xullas, ana orqangdagi qara. Ana orqangdagi kimni uyi? Ha, yerga ko'chib kelgan. Kim ko'chib kelgan? Bitta odam. Borib ko'rsam bo'ladimi? Ha. Borib ko'raman deb, bo'lmasa kallachangni urib sindiraman. Qoldim. To'xta. Ha, nima deysan? Haligi bu yerda kim yashashini bilasanmi? Ichiga kirsam bilasan. To'xta, yana bitta gapim. To'xta. Ha, nima deysan? To'xta deyapman. Hali ochkingni qayerdan olgansan? O'zim marketdan zakaz qilganman. Ha, bo'pti, ketdim. Nima bu o'zi? Kaktusga palov bormikin? Mayli, uyda kim yashashini ko'raychi. Tang, men kiryapman. Nima bu? Nima so'raysiz? Bitta dumaloq bitta. Kim bu? Kim bu? Ay, hech kim yo'q shekilli. Buni bilmayman. Pastga tushib ko'ramizmi? Ko'ramiz, albatta. O, bo'g'i bor ekan, bo'g'i. Dunyoda yo'q narsa bu, dunyoda yo'q. Tushundinglarmi? Dunyoda yo'q bu. Ratan bu ekan. Deyishimni kutganmidinglar? Endi bitta yotadigan joyi bor ekan. Aytdim-ma. Semiz desam sizlar ishonmadinglar. Semiz. O'sirib yotadi. Xo'p. Endi uyga ketish kerak endi. Lekin bratan uyga ayamasdan pulni tiqibdi. Men o'tgan safarga yo'q, uyni sotib olaman deyishimni kutganmidinglar? Buni meni qamoqdan qochibdi. Ye, tutinglar. Politsiya bormi, politsiya? Ha, politsiyani chaqirib kelaman men. 1 minut, 2 minut, 3 minut, 99 minut. Hokimga o'xshagan kiyim kiyib olma, xullas. Xullas, uyga kirish kerak. Kech bo'ldi. Yotish kerak. Yotdim. Men yotmayman. Yonga tegdi. Sizlar bilan men bo'ldim. Albatta kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Maqsad 100 ming. Shu joyda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishingizni aytib qolmoqchiman. Axir bizning maqsadimiz 10 mingta bo'lish.